Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz mehmonlari hamda obunachilari. Kanalimizga xush kelibsiz. Siz bilan eng so'nggi sport yangiliklarini yetkazib beruvchi FIFA 90+ kanali. Tarixiy kun. O'zbekiston ilk bor futbol bo'yicha jahon chempionatida o'ynaydi. O'zbekiston milliy terma jamoasi Abu Dabida bo'lib o'tgan jahon chempionati saralashida Birlashgan Arab Amirliklari bilan 0-0 hisobidagi durangdan so'ng 2026-yilga jahon chempionatiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi o'z tarixida ilk bor 2026-yilda AQShda bo'lib o'tadigan jahon chempionatida ishtirok etadi. O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Timur Kapadze Birlashgan Arab Amirliklariga qarshi o'yindan so'ng o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Allohga ming bor shukr. Juda uzoq va og'ir yo'l bosib, muhim natijani qo'lga kiritdik. Bu natija uchun juda ko'p mehnat qilindi. Xalqimizni, yurtboshimizni samimiy qutlayman. Bu faqat bizniki emas, butun xalqimiz g'alabasi. Kechadan beri telefonimiz tingani yo'q. Muxlislar va yaqinlarimiz bizga doimiy qo'llab-quvvatlashlarini va duoda ekanliklarini bildirib turishdi. Yurtboshimiz ham telefon orqali barcha terma jamoa a'zolarini ushbu g'alaba bilan tabrikladilar. Ana shu qo'llab-quvvatlash va duolar bizga katta ishtiyoq, kuch bag'ishladi. Futbolchilarimiz har bir uchrashuvda iroda ko'rsatib, bor kuchi bilan harakat qilishdi va natijaga erishdik. Sizningcha Olimpiadaga chiqqaningizdagi bosim kattaroq bo'lganmi yoki bugungisi? Baribir Olimpiya terma jamoasi milliy termadan bir pog'ona pastroq hisoblanadi. Lekin o'sha paytdagi bosim ham katta edi. Ammo milliy terma jamoa mamlakatning asosiy jamoasi. Shuning uchun mas'uliyat darajasi ham yuqori. Terma jamoani shunday qiyin vaziyatda qabul qilib olishning o'zi katta tavakkalchilik emasmidi? Hammasi peshonada bor ekan. Shu kun menga ham nasib qilibdi. Bunga ming bor shukr qilaman. Olimpiada yo'llanmasini olganimizda ham o'z yo'limdan, o'z qarashlarimdan chekinmagan edim. Endi Toshkentdagi Qatar bilan o'yin katta bayramga aylansa kerak. Albatta, bu o'yinga ham munosib tarzda tayyorgarlik ko'ramiz. Shu paytgacha kam maydonga tushgan futbolchilarga imkon berishni reja qilyapsizmi? Buni o'ylab ko'ramiz. Jamoaning umumiy kayfiyati va ruhiyatiga qaraymiz. Hozir aniq javob berish qiyin, chunki futbolchilardagi hozirgi his-tuyg'ular juda yuqori. Bu esa vaziyatni to'g'ri baholashga xalal berishi mumkin. 1-2 kundan so'ng buni yaxshiroq o'ylab qaror qabul qilamiz. O'zbekiston milliy terma jamoasi Birlashgan Arab Amirliklariga qarshi uchrashuvi yakunlangach, o'zbekistonlik tadbirkor Xurshid To'rayev terma jamoamiz posboni O'tkir Yusupovga Toshkent shahridan uy berishini aytib o'tdi. Chin ko'ngildan TXT kompaniyasi nomidan O'zbekiston futbol terma jamoasi darvozaboniga bitta Toshkent shahri markazidan 3 xonali remont mebel texnikasi bilan uy TXT kompaniyasi va men nomimdan xohlagan vaqtlari borib olishlari mumkin.